Yoki Bormayman. Ya kelyapman senga. Yo'q, bormayman, urasiz. Yaponchalarni ham biladi. Mani urishimni ham biladi. Har baloni biladi. Sizdan ba'zi narsalarni bilib qo'ysangiz yomon bo'lmasdi. Nimani? Sizni hamma yomon ko'radi. Dadam, oyim, qishloqdagi odamlar, magazinchi G'aybulla. Siz hammani ishiga aralashaverarkansiz. Hali shunaqa degin. Endi mani hamma yaxshi ko'rib qoladi, chunki magazinimizdagi итальянский купра штапель ko'ylaklarni hozir обзор ini qilib beramiz. Mana bu nafis купра штапель ko'ylagimizni размер larimiz 44, 46, 48, 50, narxi o'zi 84 dollar. Navbatdagi штапель ko'ylagimiz размер lari to'rt размер da 40, 42, 44, 46, 48, 50 gacha, narxi 88 dollar. Итальянский купра штапель ko'ylagimizni 40, 42, 44, 46, 48, 50 gacha, narximiz 88 dollar. Штапель ko'ylagimiz orqa oldi кокетка da, размер lar to'rt размер da 40, 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 84 dollar. Изумруд rangi ham bor. Shunaqa ikki xil chiroyli ranglarimizdagi итальянский штапель купра larimiz размер larimiz 40, 42, 44, 46, 48, 50, narxlari o'zi 91 dollar. Dizayni bir xil, matosi ikki xil bo'lgan ushbu go'zal ko'ylagimiz narxi 89 dollar, размер lari to'rt размер da 40, 42, 44, 46, 48, 50 gacha. Shunaqa ikki xil rangdagi итальянский купра штапель ko'ylaklarimiz yorqin ranglarda, размер larimiz 40, 42, 44, 46, 48, 50, o'zi 91 dollar. Tilla tangichalik кокетка lardan kiyingan ushbu go'zal ko'ylagimiz размер lari to'rt размер da 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52 ga ham keladi. Narxi 68 dollar. Sizlar uchun sevimli bo'lgan горошка итальянский штапель ko'ylagimiz размер larimiz 40, 42, 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 84 dollar. Egnimdagi go'zal купра штапель ko'ylagimiz narxi 91 dollar. Размер lari to'rt размер da 40, 42, 44, 46, 48, 50 ga. Egnimdagi nafis shunaqa итальянский купра штапель ko'ylagimiz размер larimiz 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52 gacha keladi. Plyus 6 qo'shamiz, o'zbek размер i kelib chiqadi. Narxlari o'zi 91 dollar. Sizlarni kutib qolamiz.